لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. بت لبيك أم تمام بودن هرم كيلدي إن شاء الله. جلالي والإكرام. اللهم أنت السلام، لك السلام. آمين آمين فرمان يا الله أكبر. 10 yelkeni açamız yelkeni hammamız. 10 yelke açıyorlar. Mana zamzamni hojini ham to'yib ichib. Zamzam ichyapti hammalar. Bu plan payından çıkıyoruz. Allahümme. Allahümme. Antes salam. Antes salam. Ve minkes salam. Ve minkes salam. Tahayyana. Tahayyana. Rabbana. Rabbana. Bissalam. Bissalam. Vadhilna. Vadhilna. Daris salam. Daris salam. Tabarak. Ben tavafımızı bitirip Safa Marva'ya saygı ötüyoruz inşallah. Hoca Talam hocalarımız hammasiga kuch quvvat bersin Allah Teala. Olar mana mana safar kelgan umra safar kelgan hammalar hammamiz mana umra safarini qilib ziyoratlarni qilib og'zamiz ham suvlarni ichib mana mash yerda chiqib hammamiz mana chiqib kelib turibmiz. Hammamiz sin salomatmiz. Hamma elga yurtga salom aytinglar. Salom deb qo'yinglar. Hasanboyga rahmat aytinglar. Hasan Hasanboyga ham rahmat. Bo'lsa sog' salomat shu joylarga ziyorat qilish nasib qilsin hammamizga. Amin. Amin. Ilmini ziyoda qilsin. Amin. Elni yurtni xizmat qilsin. Amin. Dinga xizmat qilsin. Farzand zurriyotlarida ham shunaqa o'ziga o'xshagan xizmat bilan orzu-niyatlarini ado qilib, hamisha yaxshi kunlarda yashab yurishini Alloh. Amin. Allohu akbar. Rahmat, rahmat.